Salom dostum. Bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Eng foydali videolar bizning kanalda. Shuning uchun like bosib, yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Men esa boshladim. Kichik eslatma. Aziz obunachilar, agar sizlar hayotiy hikoyalarni tinglashga qiziqsangiz, unda sizlarni o'zimning yangi ochgan Hikoyalar bekati kanalimga taklif qilaman. Hikoyalar bekati kanalimga o'tish uchun kommentariyaga tushing va u yerdagi manzil orqali o'tib qo'yishingiz mumkin. Ushbu yangi kanalimdagi videolarni tomosha qiling va agar yoqsa obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. Demak, davom etamiz. Sizni ko'p pul kutyaptimi yoki pulsiz qolishmi? Ushbu tangalardan o'zingizga yoqqan bittasini tanlang va buni bilib oling. Agar siz birinchi tangani tanlagan bo'lsangiz, haqiqatan ham boyib ketish uchun ko'p harakat qilish kerak. Tanganing ichidagi teshik sizning pulingiz ushlab qolinmaganligini anglatadi. Siz beparvolik bilan pul sarflab, ish haqidan ish haqiga qadar yashayapsiz. Mablag'larni oqilona boshqarishni o'rganing va ularni kelajakka sarflashingiz kerak. Agar siz ikkinchi tangani tanlagan bo'lsangiz, amaliy va iqtisodiy odamlarni tanlash. Siz to'g'ri yo'ldasiz va tez orada boyib ketishingiz mumkin. Moliyaviy maqsadlaringizni amalga oshirishda davom eting va siz muvaffaqiyat qozonasiz. Agar siz 3-chi tangani tanlagan bo'lsangiz, ushbu tanlov sizning yaqin kelajakda o'zgarmaydigan, barqaror moliyaviy ahvolga ega ekanligingizni anglatadi. Agar daromadni ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, pulga bo'lgan munosabatingizni o'zgartiring va pul topish uchun yangi usullarni o'ylab ko'ring. Agar siz 4-chi tangani tanlagan bo'lsangiz, bir necha yillar davomida moliyaviy tiklanishni kutmoqdasiz. Agar siz pulingizni oqilona boshqarishga va kelajakda sarmoya kiritishga ulgursangiz, u holda siz yana ko'p yillar davomida bemalol yashay olasiz. Agar siz 5-chi tangani tanlagan bo'lsangiz, siz o'rganishlardan qo'rqasiz va shu bilan ko'proq pul topish imkoniyatidan mahrum bo'lasiz. Pulga bo'lgan munosabatingizni o'zgartiring va biznes sheriklaringizga ko'proq ishonishni boshlang. Bu moliyaviy ahvolga ijobiy ta'sir qiladi. Agar siz 6-chi tangani tanlagan bo'lsangiz, 1 yil davomida sizga omad kulib boqadi. Siz deyarli ko'p harakat qilmasdan katta miqdordagi pul olasiz. Ularni to'g'ri ishlata oling va yangi moliyaviy darajaga chiqing. Agar siz ushbu ma'lumotlarni tahlil qilib, maslahatlarni yaxshilab tinglasangiz, shunda moliyaviy ahvolingizni yaxshilash kafolatlanadi. Xo'sh do'stam, siz aynan qaysi tangani tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stam, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.